Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Qalqon darvoza jamoasidan navbatdagi Samarqand darvozamizni full variantini tayyorladik. Darvozamiz bir qator obzorni qilib o'tamiz. Darvozamiz 3 qavatli original variantda tayyorlaganmiz. Orqa qismi polni tekis qilingan, shumkali variantda tayyorlangan. Darvozamiz gullariga, nalchkalariga e'tibor qilasizlar. Nalchkalari mana restoran variantda qilganmiz. Darvozamizni mukri asfalt motiviy rangda bo'yab berdik. Xudo xolisa klientimizga yoqdi. Zamoklarga keladigan bo'lsak, zamogimizda stimul zamokdan qo'ydik, yana xudo xolisa ochilib yopilishlari cho'tki bo'ldi. O'rtoqlar, darvozamiz kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz mavjud. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ishlaringda aytilgan muddatda chiroyli qilib yetkazib o'rnatib beramiz. Tema yopildi.